Eshitdingmi? Aka, yeri tegasim kelyapti. Og'ajim, hamshira eshitadi. Eshit, eshitadi. Aka, mani era bering. Oyim, bo'ldi, ha, ko'nglingda kimdir bormi? Bor, hamsoyamiz. Usti ko'pak. Boshqa odam yo'qdimi? Yo'q, men uni yoshligimdan beri sevaman. Husi? Ha? San uylanmagansan ha shu yoshingga kirib. Yo'q, Oli jo'ra. Mana qarang. Manda singlim bor-da, u ham era tegmagan shu yoshgacha. Sanda ko'ngli bor. Nima? O'sa bir Yo'q. Bo'lmaydi. Men sani singlingga o'ylanmayman. Ismat, nervi qilma mani. Mana qara, xudo bilamiz. Hech qanday xudo budo kerak emas. O'yim san nomingga o'tkazaman. Kerak emas. Mashinam olib beraman. Kerak emas, Ismat. Toshkentdan ikki xonali uy olib beraman. Ismat, san jillimisan san? Kerak emas, yo'q. Ha? Gapingsan. O'ynayman. Faqat shartdan. Qanday shart? Qolsang, singlim olasan. Yo'q. Yo'q, Ismat. Yo'q! Tushundingmi? Nima bo'lmadimi? Rahmat, hamsiya. Hayotimni saqlab qoldingiz. Men sizdan bir umr qarzdorman. Unda singlim olasan. Oling, ol. O'lsam ham menga tegma, tushunding? Singlingga o'ylamayman, yo'q bo'l. Hamsiyani nozik joyini topish kerakda. Unga psixический zarba berish kerak. Yaxshi ko'r. Ye, topdim. Bitta zo'r yo'li bor. Ismat lazermi? Avo, lazer. Mana, mana. Ismat lazermi? Bitta o'ynagi jonim jo'ra. Yo'q, o'yna. Iltimos, Yo'q, Ismat. yo'q. Nima desang qilaman, bitta o'ynagi. Nima desam qilasan? Qilaman. Singlim uylanasan. Roziman jo'ra, roziman. Mana, qo'l tasha. Tamam, roziman. Aniq o'ylanasan. Aniq o'ylanaman, be. Ma, Rahmat jo'ra. Mana, sekin. Zato lazerim bor. Endi hamsiya biz hisobdan. Yoshlar baxtli bo'lsin. Yeah.